Menga uy ber. Buncha qiynaysan meni. Buncha qiynaysan meni, Allohim. Agar o'lsam yuzim chidarmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim, bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim, Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib Mana nima aqliy bolalarni o'yladi xolosmi? Nima biz o'ylamaydi. Hamma dardi bor yo'q, mazza qilib yashaydi. U kuni bittasinikida to'y bo'ladi ham tanqid qilishdi mani bolalar. Nima deyishdi? Nima sani dadang yo'q, haromi, nima jinni. Nogahon kelsang yonimga, Azroil ko'z tikib jonimga, iltimos.